yoritishga mavzu qidiryapman degan jurnalistlarni ko'p eshitaman o'zbekistonda chunki hamkasblarim bilan muntazam aloqadaman va odatda kulaman chunki mavzu borki dolzarb ayniqsa o'zbekistondek murakkab bir jamiyatda oldinga qadam tashlashga harakat qilayotgan va o'ziga xos sinovlar qiyinchiliklar bilan yuzlashayotgan muhit jurnalistlarning ishi nihoyatda ko'p va cheksiz shu bois biror bir mavzuga dolzarb yoki dolzarb emas deb qarashning o'zi kulgili va mantiqsiz sifatli material qilishni hamma xohlaydi sifatli materialni xohlamaydigan tomoni yo'q ayniqsa ommaning ishtahasi karney bunga lekin sifatli material tayyorlash uchun o'ziga xos investitsiya qilishingiz kerak sarmoya zarur birinchidan talantga iste'dodga sarmoya qilasiz texnologiyaga sarmoya qilasiz vaqt ajratasiz izlanish uchun va bu material ustida ishlash uchun ya'ni shoshib pishib qilingan bosim ostida qilingan yoki cheklovlar ichida yaratilgan material ham shunga yarasha bo'ladi men o'zbekistonda mana shundan qiynalayotgan hamkasblarimni juda ko'p uchrataman ular bilan gaplashaman bu haqda ya'ni materialni ustidan tekshiradiganlar ko'p uni elakdan o'tkazadiganlar ko'p ya'ni o'ziga xos senzura bor hali ham o'zbekistonda va hukumat informatsiya oqimini va umuman informatsiyani hamon qattiq nazorat qiladi va jurnalistika bu o'zbekistonda hamon davlat nima desa shu vaholanki hukumat jurnalistika sohasi ustidan avtoritet emas ya'ni hukumat emas jurnalistika qanday bo'lishini belgilaydigan albatta u o'zining nazorat funksiyalariga ega masalan litsenziya berishga va qonunlarga qanchalik amal qilinayotgani tekshirishga lekin jurnalistika asoslari jurnalistika me'yorlari jurnalistika etikasi to'g'ri va noto'g'ri jurnalistika borasida bizmiz qaror qiladigan shu bois jurnalistlarning o'ziga kasbiy ishonchi professional ishonchi qanchalik baland bo'lsa ular ishlaydigan muhit ijodiy erkinlikni qanchalik ko'proq ta'minlay olsa va aytganimdek sarmoya qila olsa sifatli materialga va o'zining o'sha 's ishchi kuchiga uh, natija ham uh, shunga yarasha bo'ladi o'zbekistonda o'zbek tilida media kontent sifati oshgan bu shubhasiz uh, o'tgan besh yil ichida o'zbekiston mediasi rang baranglashdi turli yo'nalishlar uh, paydo bo'ldi va hozirda o'zbekistonda eng ko'p kuzatiladigan o'qiladigan tomosha qilinadigan hatto mana chetdan ham hatto o'zbek tilini bilmaydigan omma tomonidan ham bu o'sha uh, mustaqil o'zini mustaqil deb biladigan ommaviy axborot vositalari raqamli texnologiyaga asoslangan nashrlar masalan kun uz va gazeta uzni amerikada ham minglab o'zbekistonliklar qolaversa amerikaliklar har kuni kuzatadi va o'zbekistonga tegishli ma'lumotlarni u yerdan oladi